Eram "Qorningdagi bolayam, sanam kerak emassan", deb uyimga olib kelib qo'ydi. 8 oylik kelinman. Qizlar, mana shunaqa бесогон larni qayerdan topib erga tegyapsizlar? Maqsad erga tegishmas. Yaxshi, шустрый, oilam, bolam chaqam deydigan, uyida so'zi bor, hurmati bor, uyida bitta massasi bor, so'zini kuchi bor, o'rni bo'lgan bitta erkak erga teginglar, iltimos. Birpasda pirt etib kelgan sovchini tanimaysizlar, 2 haftada to'y qilib tashlab erga tegavermanglar, qizlar. So'rab surishtirib, kerak bo'lsa mahallasi, yonidagi qo'shni, qarindosh urug'i, kerak bo'lsa dushmanidan borib surishtiringlar. Surishtirib erga teginglar. Hayot o'yinchoq emas, xijolat bo'lmanglar surishtirgani. Surishtirsin, akanglar surishtirsin, adanglar surishtirsin, qarindosh urug'ingiz, oilanglarda hamma surishtirsin, mahallalaringga chiqib surishtiringlar. Duch kelgan dalbayga erga tegavermanglar. Har bittanglar "Qornimda bolam bilan qaytib kelyapman" deganinglarda, bilasizlarmi, man qanaqa ichimdan zil ketaman. Har bitta bolachaga ota kerak.